Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari va Big Blocks kanalining hurmatli obunachilari. Bugun men sizlarga juda muhim bo'lgan yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Toshkentda ustaxonada qoldirilgan Opel Vectra yonib ketdi. 2020 yilning 10 noyabr kuni soat 2:10 larda Toshkent shahar Yashnobod tumani Uysozlar ko'chasida joylashgan transport vositalarini sozlash ustaxonasida qoldirilgan fuqaro AR-ga tegishli Opel Vectra transport vositasi yong'in yuzaga kelgan deb xabar bermoqda. Xabarga ko'ra, yong'in oqibatida tan jarohati olganlar yo'q va favqulodda vaziyat o't o'chiruvchilar tomonidan bartaraf etilgan. Mazkur yong'in yuzasidan Yashnobod tuman ichki ishlar favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Olov chiqishining sabablariga aniqlik kiritilmoqda.